Maqola o'qib qoldim bir internetda. Bittasi yozibdiki, mani arzimagan tanga tiyinim boshqa bir odamni musulmon bo'lishiga sababchi bo'ldi deb. Aytadilarki, g'arb davlatlarida ketayotganimda, deydi, transportda orada bilet sotadigan odam pul berib yubordi ortiqcha, deydi. Haligini olib hayron bo'lib turdim, uni bilmadi, deydi. Keyin men uni o'ziga qaytarib berdim. O'shangacha meni shayton vasvasa qildi, lekin siz xato qildingiz deb qaytarib beruvdim. Haligi odam ajablandi, deydi. Buni hech kim ko'rmadi, lekin shuni qaytarib berding deb haligindan ta'sirlanib, keyin o'sha odam mani musulmon ekanligimni, islom mana shunga o'rgatishligini eshitib, o'sha odam keyinchalik musulmon bo'ldi degan ma'noda katta hikoya yozgan, shuni berdilar. Bir davlatga bordim, Yevropa davlatlarida. Qarang, bir narsani ko'rdimda, o'sha kemaga chiqishlikda odam o'zini vijdoniga havola, shundoq o'zi bilet olib chiqib ketaverar ekan. Lekin hech kim kelib seni bileting bormi deb tekshirmas ekan. O'sha biletni olguncha navbat hammada, biz ham oldik, chiqdik, o'tirdik. Man keyin, ha, bu biletni oldik, hech kim ko'rmadi-yu, tekshirmadi-yu desa, yo'q, tekshirmaydi dedi. Qanday bo'ladi bunaqa desam, vijdoniga havola dedi. Mani ajablantirgan va mani xijolat qilgan narsa boshqa, azizlar. Xuddi shu yerda o'sha yurtda yuradigan vatandoshimizdan bittasi menga aytdiki, bizni vatandoshlar bilan uchrashuvimiz bor edi. Shu vatandoshlar bilan uchrashuv qilganda shu narsani bir aytib qo'ying, biznikilar shu biletni olmay chiqadi. Bir kun ko'rinib qolsa yomon xijolat bo'lamiz dedi. Tekshirmaganlik uchun chiqadi dedi, bizniki shunaqa. Man eshitib, keyin o'shani gapirdim, birodarlar, sizlarni qilayotgan harakatinglar ummatga, millatga, yurtga baho bo'ladi. Bunaqa qilmanglar. Islom shuni o'rgatadi-da, azizlar. Hech kim ko'rmayapti deb bir ishni qilib qo'yishlikni o'rgatmaydi-da. Islom o'rgatadiki, Alloh ko'rib turibdi deb taqvo qilishlikka. Kimi haqqi bo'lsin, ehtiyot bo'lish kerak.